Opa, yaxshimisiz? Alaykum. Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz? Man shunaqa qiziqib o'zim kommentariyada yozdim, undan tashqari yana oldingizga keldim. Mahsulotlaringiz judayam zo'r ekan, yoqdi. Shunda bir savol qiynadida, shu mahsulotlaringizni hammasini berasizlarmi aksiya masalasida? Ha, to'g'ri tushunibsiz, to'g'ri aloqaga chiqibsiz bizani oldimizga. Biz ham shu Ramazon aksiyasidan foydalangan holda, biz ham ro'za tugaguncha xarid kim qo'lga kiritmoqchi bo'ladigan insonlarga shu sovg'alarimizni bermoqchi biz. To'g'ri savol berdingiz. Hammasinimi yoki bittasini deb to'g'ri savol. Qiziqdim, Ha, rosa. Hammaga bo'lsa juda ham qiziq bo'lsa kerak. Buni hammasini sizlarga sovg'a qilamiz. Faqatgina shu Ramazon oyi tugaguncha xaridni qo'lga kiritgan insonlarga beramiz. A. Bu mahsulotlarni o'zingiz bilgan bo'lsangiz, undan oldingi reelslarda ham to'liq ma'lumotlarni berib o'tganmiz. Juda ham foydali, hammasi eko bo'lgan mahsulot. Ramazon oyida juda ham asqotadigan, nafaqat o'zingizga, butun oilangiz bilan iste'mol qilsangiz bo'ladi. Hammani ham taklif qilgan bo'lib qolardik Ramazon oyimizda скидка lardan, aksiyalardan foydalanishinglarni. Shuning uchun sizlarni ham, hammanglarni taklif qilamiz. Pastdagi описание da raqamlarga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi.